Assalomu alaykum hammaga. O'zbekiston bayrog'i uchun bitta like va hamda men bu alohida tema. Qashqadaryo, bu Surxondaryo. Granitsa boryapmiz Azinkiga. Akalarni saboy olganmiz. Dokumenti bor, yo'q, dokumenti yo'q, bitta. Bu zver bor, yo'q dokument. Oldidagi aka. Yo'q dokument. Bor. Bizda bez dokument bor. Alhamdulillah Granitsaga bir 3 soat qoldi. Bitta joyga ushladi. 1000 rubl pulimiz ketdi. Har kun reyslarimiz bor, aroqqa chiqasiz. Qashqadaryo, Yakkabog', Navoiyda. Acho. Jizzax. Mikrofon bor aka, gapirmoqchi bo'lsangiz, qanday boryapsiz bir gapiring siz aka. Mikrofon oling. Uyarasizmi? Ha, qanday boryapsiz? Shuni ayting, bo'ltamon mikrofonga bir og'iz ushlab. Postlar bor edi, qayerlar bilan haydadim. Shunab qisqacha tezroq. Postlardan abes o'tdik. Hop. Nechta joy ushladi? Bitta joy ham ushlamadi. Ha. Hozir hozir bitta joyda to'xtadi. Bitta bayroqni ko'taring. Vatanni sevadiganlar like bosadi.